hayotidan olinmoqda ko'p ibrat. Sharmandali oilalar ko'paydi haddan oshib. Kiyinishda ayollar moda sari tez shoshib. Pokligimiz yo'qoldi, tuballashdi bu zamon. Pul uchun telba bo'lib rasvo bo'ldi bu inson. Poraxo'rlik jonlangan zinokorlik urfdadir. Joynamoz qurollar sandiqlarda qulfdadir. Erkaklar o'z ayollarin rashk qilishni bilmaydi. Otalar qizlarining tor kiyimiga jilmaydi. Onalar beyuzlikda qizila teng bellashar. Kalta va tor kiyimlar onalarga ham yarashar. Hozir shayton insonni bo'lib qoldi o'rtog'i. Zino va haromlardan chiqar inson charchog'i. Mo'minlarni to'yida shaytonlar ham qatnashar. Mo'min va kofirlarning hayot tarzi tenglashar. Sinovli dunyo ekan, o'tar ekan bir zumda. Kimda taqvo ibodat, kimdir shayton latunda. Shayton do'st bilganni shayton albat xor qilar. Do'zaxga u kirgizar, so'ng ustidan ko'p kular. Akalar o'z singlisin tergash tergamas hecham aslo. Nomahramla singillar yuradi berkitmay yallo. Bu ketishda singillar do'zax uchun bo'lar gul. Akalar ham do'zaxda singil uchun bo'lar kul. Qanday tuban erkaksiz gunoh uchun yashaysiz. Oilangiz rizqin 40 fohishaga tashaysiz. Ehson uchun 10 ming ko'p fohishaga yetmaydi. La'natlanding sen erkak tavqi, la'nat ketmaydi. Tuban dunyo erkaklari nima bo'ldi sizlarga? Xotiningiz shimda yursa o'xshatarsiz qizlarga. Hoy erkak g'urur, qani bormikan sanda nomus? Xotiningga shim obergan erkak emasdir dayus. Nomus or sadoqat bugungi kun ertagi. O'z yorin rashq qiladi hatto to'ng'iz erkagi. Qadring to'ng'izdan da past, uyalgin rasvo erkak. Shoir muslim she'rlari reallikdir haqiqat. Dunyoga sho'ng'ib ketdik ibodatdan tiyilib, yaqinlashib boryapmiz do'zax sari yoyilib. Taqvodorlar kutishar so'nggi kunni betoqat. Tezkor kelsin so'nggi kun, tezroq bo'lsin qiyomat. Ko'rib turganingizda she'rda juda ham katta ma'no bor. Hozirgi she'rdan qanaqadir o'zingizlarga narsa olgan bo'lsangiz, men juda ham xursand.